Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligining xabariga ko'ra, oliy ta'lim muassasalarida talabalarni yotoqxonaga joylashtirish bo'yicha markazlar tashkil etildi. Qayd etilishicha, davlat oliy ta'lim muassasalarida talabalarni ishonchli turar joylarga joylashtirish masalalari bilan bog'liq murojaatlarni hal qilish uchun talabalar turar joylari va ijara xonadonlari bo'yicha ma'lumotlar markazlari faoliyati yuritib kelmoqda. Ushbu markazlarning faoliyati dolzarb 40 kunlik doirasida amalga oshirilayotgan ishlar va korrupsion holatlarning oldini olishda qilinayotgan ishlar yuzasidan vazirlik mas'uli Laziz Mingishev batafsil ma'lumot beradi. So'nggi yillarda oliy ta'lim bilan yoshlarni qamrab olish darajasining oshib borishi bilan birgalikda ularni talabalar turar joyiga bo'lgan ehtiyojlari ham ortib bormoqda. Birinchi o'rinda turgan masalalardan bittasi hisoblanadi talabalarni turar joy bilan ta'minlash. 2022 yilda umumiy talabalarni turar joyiga bo'lgan ehtiyojlarini jami 28% ta'minlangan bo'lsa, mana bugungi kunga kelib 127.792 joy o'rni bilan talabalarni jami 54%, ya'ni talabalar turar joyiga joylashish istagini bildirgan talabalarni 54%ini talabalar turar joy bilan ta'minlanmoqda. Umuman davlat dasturlariga ko'ra tegishli qarorlar bilan yildan yilga o'sha talabalar turar joylarini ko'paytirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bu 2026 yilga borib, demak 68% talabalarni turar joy bilan qamrab olish ko'zda tutilgan. Bu davlat xususiy sherikchilik asosida, demak, qurilishlar olib borilmoqda. Mana bu yilgi xabaringiz bor, o'tgan yilda umuman tegishli qaror bilan Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori bilan talabalar turar joyiga joylashtirishda shaffof tizim yaratildi. Bu onlayn tarzda yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ular arizalarini qabul qilinadi va belgilangan mezonlar ketma-ketligi asosida talabalar turar joyiga joylashtirilish belgilangan edi. O'tgan yil tajriba sinov tariqasida faqat birinchi kurslarga amal qilgan bo'lsa, bu yilda barcha kurslarga ushbu tajriba qo'llanilmoqda. Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali yoki davlat xizmatlari markazlariga tashrif buyurgan holatda, demak, talabalar onlayn talabalar turar joy uchun arizalarni topshirishlari mumkin bo'ladi. Tegishli umuman tegishli tashkilotlar orqali bu integratsiyasi amalga oshirilgan. Ma'lumotlar bazasida o'sha o'zlarini tegishli pasport ma'lumotlarini kiritganlarida barcha o'sha imtiyozlari qabul qilinadi bu integratsiya asosida. Umuman olganda bugungi kunda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Ularni birinchidan talabalarni tezkor talabalar turar joyiga joylashtirish maqsadida har bitta oliy ta'lim muassasalarida talabalarni turar joy bilan ta'minlashga ko'maklash markazlari tashkil etildi. Barcha oliy ta'lim muassasalariga 4tadan ularni, demak, oliy ta'lim muassasalari aholi ko'p boradigan joylarda va talabalar turar joylarini yaqin hududlarda, demak, joylashtirildi. Ushbu markazlarga umuman talabalarni turar joy bilan ta'minlashga mas'ul bo'lgan volontyorlar biriktirildi. Ushbu markazlarda barcha ijara xonadonlari bazasi, oliy ta'lim muassasalari tomonidan shakllantirilgan ijara xonadonlari bazasi berilgan. Agarda o'sha talabalar turar joyi yetmagan talabalarga ham ijara xonadonlariga joylashishlari uchun baza shakllantirilgan, ijara xonadonlarining egasi ma'lumotlari hammasi berilgan. Bundan tashqari barcha oliy ta'lim muassasalarida mana call markazlari ishlab turibdi. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligida ham call markazlari ishga tushirilgan. Barcha savollarga javob berib, qanaqadir oldilari turgan muammolar bo'lsa, tezkorlik bilan bartaraf etish bo'yicha chora-tadbirlar belgilangan. Umuman mana shu 40 kunlik 1 avgustdan boshlab 10 sentyabrgacha bo'lgan 40 kunlik dorzab 40 kunlik sifatida belgilangan barcha mas'ullarga tegishli vazifalar taqsimlab berilgan. Markaz faoliyati talabalar to'liq turar joy bilan joylashib bugunga qadar faoliyat olib boradi. Dolzarb 40 kunlik sifatida endi 10 sentyabrgacha bo'lgan muddat belgilangan. Shungacha biz barcha talabalarni turar joy bilan ta'minlashga tezkorlik bilan ko'maklashishimiz va butun e'tiborimizni qaratmoqdamiz. Umuman olganda tegishli qaror bilan tasdiqlangan reglamentga ko'ra talabalar 1 avgustdan boshlab o'quv yili davomida talabalar turar joyiga joylashish uchun ariza berishlari mumkin.
chegaralanmagan. Agarda mabodo talabalar turar joyda joylar bo'shashi bilan ular navbat turib, o'sha navbat asosida yil davomida, o'quv yili davomida ular joylashtiriladi. Albatta bu tizim, onlayn tizim, bu inson faktori aralashmaydigan tizim, bu shaffof. Albatta bunda baza o'sha ma'lumotlar ham integratsiya orqali bir-biridan ma'lumotlar bazasidan olinadi. Bu tizimni tashkil etilganligidan ham asosiy maqsad o'sha turli xil korrupsion holatlar, inson omilini aralashtirmasligi, shaffof tizim yaratish maqsadida onlayn tizim yaratildi. Talabalarni turar joy bilan ta'minlash masalasida tegishli barcha choralar ko'rildi. Hukumatimiz tomonidan mana o'tgan yillar mobaynida bu narsa yo'lga qo'yildi. Ya'ni agarda talabalar turar joyiga joy yetmagan talabalarni ijara xonadonlariga yashashlari uchun har oylik to'lovlariga Toshkent shahrida, demak, bazaviy hisoblash miqdorini bir baravarigacha, viloyatlarda bazaviy hisoblash miqdorini yarim baravarigacha pul mablag'lari o'tkazilib berilyapti. Har oy davomida o'ylaymanki, bu talabalarni ijara xonadonlarida ham ijara to'lovlarini bemalol to'lashligiga, oylik to'lovlarini amalga oshirishlariga katta yordam hisoblanadi, ko'mak. Masalan, talabalar turar joyida ham shu mablag' o'zi 300 minggacha 350 ming bersa, masalan, davlatdan ham 340 ming oladigan bo'lsa, bu ijarada ham xuddi shu bir xil mablag' to'lashlariga to'g'ri keladi va bu bilan o'ylaymanki, yildan yilga yana talabalar turar joylarini soni ham, umuman sig'imi ham oshib borishi bilan ushbu muammolar bartaraf etiladi. Bugungi kunga kelib 30 mingga yaqin arizalar qabul qilindi. Albatta, endi onlayn arizalar kelib tushmoqda. Onlayn arizalarni talabalarni turar joyga taqsimoti, dastlabki ilk taqsimoti 15-avgustda deb belgilandi. Bungacha barcha o'sha imtiyozlarga ega bo'lgan, imtiyozlarga va umumiy ro'yxatdagi barcha talabalar 15-avgustgacha arizalarni qabul qilinib, undan keyin, demak, 15-avgustda ilk taqsimot amalga oshiriladi. Undan keyingi bosqichlar 25-avgustda, demak, yana qabul qilinib, yana taqsimot bo'ladi.